yetmish bir nafar bola shifoxonaga yotqizilgan prokuratura vaziyatni o'rganmoqda mas'ullar chustdagi zaharlanish haqida ma'lumot berdi namangan viloyatining chust tumanidagi bolalar bog'chalarida tarbiyalanuvchilarning doridan zaharlangan aytilgan xabar tarqaldi viloyat maktabgacha va maktab ta'lim ta boshqarmasi vaziyatga ki aniqlik kiritdi Haqiqatan ham 21 birinchi sentyabr kunining 2 yarmida chust tumani maktabgacha va maktab ta'limi ta bo'limiga qarashli 23 sonli bog'chaning ayrim tarbiyalanuvchlar orasida tana haroratining ko'tarilishi usish qorin og'rig'i alomatlari kuzatilgan bo'lim mutasaddilari voqea joyiga yetib borishgan va dastlabki shikoyat bo'yicha besh nafar bola shifoxonaga olib kelingan keyin shikoyat qiluvchilar soni ortib borgan shunga ko'ra yigirma uchinchi bog'chadan o'ttiz besh nafar ellik birinchidan yigirma nafar o'n sakkizinchidan besh nafar o'ttiz oltinchidan uch nafar yettinchi o'rta ta'lim maktabidan bir nafar 43-dan 1 nafar 21 o'rta ta'lim maktabidan 1 nafar 30-dan 2 nafar 35-dan 1 nafar 34-dan 1 nafar oilaviy bog'chadan 1 nafar jami 71 nafar bolaning sog'lig'idan shikoyatlar qayd etilgan va ular tezkorlik bilan shifoxonaga yotqizilgan deyiladi boshqarma axborotida ta'kidlanishicha ko'rilgan tezkor chora tadbirlar xususan tez tibbiy yordam tufayli bolalarning 9 nafar sog'lomlashtirish yashash uyiga qaytarilgan qolgan bolalarning ham ahvoli ahvolimt ular shifokorlar nazoratiga olingan shuni alohida ta'kidlash lozimki shifoxonaga yotqizilgan bolalarning hech birida reanimatsion ya'ni og'ir holat yo'q voqeaning kelib chiqish tafsilotlari tegishli mutaxassislar tomonidan o'rganilmoqda bu haqda qo'shimcha axborot beriladi deyiladi mas'ullar izohida bosh prokuraturaning mazkur holatga qo'shimcha qilishicha voyaga yetmagan bolalar zaharlanishi yuzasidan prokuratura tomonidan tergovga qadar tekshirish harakatlari olib borilmoqda tekshirish davomida voyaga yetmagan bolalarning zaharlanishi sabablari aniqlanadi va bu haqda qo'shimcha ravishda xabar qilinadi voyaga yetmagan bolalar nimadan zaharlangani hali noma'lum bo'lganligi sababli jamoatchilik noto'g'ri va turli taxminlarga asoslangan xabarlarni tarqatmasliklarini so'rab qolamiz tekshirish jarayoni nazoratga olingan chust tumanida favqulodda holat e'lon qilinganligi haqidagi xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi deyiladi bosh prokuratura axborotida